الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني. اجتماعي ترمق لردن كيليان برنج سوال نوقيمس قطر Doha shahridan Al Atiya tadbirkor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hozirda arab ijtimoiy tarmoqlarida bir virusli xabar tarqalmoqda. Men esa xabarni ingliz tiliga tarjima qildim. Iltimos, bunga oydinlik kiritsangiz. Zokir Karim Nike muxlisi deb nomlangan Twitter akkauntini rasmga olib yuboribdilar. Unda esa meni rasmim bo'lib, tagida arabchada ushbu so'zlar yozilgan. Barchangizdan meni haqqimga duo qilishingizni so'rayman. Interpol meni hibsga olish haqidagi talabni ma'qullashini va bu to'g'risida meni ogohlantirdi. Alhamdulillah. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Va yana bir mening suratim bo'lib, xabar ham yana shu akkauntdan arabcha. Tarjimasi esa quyidagicha. Mamlakatim meni qatl qilinishimni talab qilmoqda. Interpol buni qo'llab-quvvatlab, meni yaqin kunlarda hibsga olishini e'lon qildi. Buyuk Britaniya o'z mamlakatiga kirishimni taqiqlab qo'ydi. Saudiya Arabistonida esa meni quvib chiqarishdi va Malayziya hukumati bu yerda islomiy anjumanlar o'tkazishimizni taqiqlab qo'ydi. Meni birgina gunohim haqqga chaqirish yo'lidagi da'vatimmi? Ya Alloh, men zulm ko'rmoqdaman. Ushbu akkauntga to'xtaladigan bo'lsak, shu kabi meni nomimdan xabarlarni tarqatuvchi akkauntlar minglab mavjud. Shunga o'xshagan xabarlar esa oxirgi 3-4 kun ichida millionga yetdi. Sababi shunga o'xshagan savollar juda ham ko'plab kelmoqda. Men esa ushbu qatarlik Al Atiya ismli tadbirkor inson tarqalgan xabarni tarjima qilib yuborganlari sababidan ushbu savolni tanlab oldim. Endi tarqalgan xabarlarga oydinlik kiritadigan bo'lsak, birinchi o'rinda Zokir Karim Nike muxlisi deb nomlangan Twitter akkaunti menga tegishli emas. Muxlisi deb nomlanganligi ham akkauntni boshqa birov yurg'izishini anglatadi. Ushbu xabarni tarqatgan insonning niyatlari qanday ekanligi menga qorong'u. Balki niyatlari yaxshidir. Ammo tarqalgan xabar yolg'on yoki rost ekanligiga oydinlik kiritishdan oldin sizlarga shuni aytib o'tishni xohlar edimki, ijtimoiy tarmoqlarda meni nomim bilan ochilgan kanallar bir qancha. Instagram, Twitter, YouTube, Facebook va boshqa tarmoqlarda shunday kanallar juda ham ko'p, ammo ular menga tegishli emas. Bundan taxminan 2-3 yil avval meni nomim bilan ochilgan kanallar qancha ekanligini bilish maqsadida ijtimoiy tarmoqlarga qidiruv berganimda ular minglab ekanligiga guvoh bo'lgan edim. Lekin hozirgi vaqtga kelib, ular soni qancha yetgani esa menga qorong'u. Xuddi shuningdek boshqa tarmoqlarda, xoh Instagram, Twitter va Facebook tarmog'ida meni nomim bilan ochilgan kanallar juda ham ko'p. Ammo Facebook tarmog'idagi menga tegishlisi bitta. U ko'k rang bilan belgilanib, rasmiy sahifa ekanligi tasdiqlangan. Ajratib olish juda ham oson. Endi Twitter tarmog'idagi Zokir Karim Nike muxlisi deb nomlangan akkaunt birinchi o'rinda menga tegishli emas va ushbu akkaunt orqali tarqalgan xabarlarning ko'pi yolg'on. Yuqorida aytganimdek, ushbu Twitter akkauntini yurg'izadigan insonning niyatlari balki yaxshidir va balki ular bu xabarni tarqatsam, doktorni bu borasida qo'llab-quvvatlashar deb o'ylagandirlar. Vallohu alam, ularning niyatlari menga qorong'u, lekin men musulmon birodarlarim haqida doim yaxshi gumondaman. Niyatlari juda yaxshi bo'lishi mumkin, ammo ko'pgina hollarda ana shunday xabarlar foydadan ko'ra ziyonga ishlaydi. Birinchi Twitter akkauntida tarqalgan xabarga kelsak, ya'ni Interpol meni hibsga olish haqidagi talabni ma'qullashini va bu to'g'risida meni ogohlantirdi. Bu esa mutlaqo yolg'on xabar. Va sizlarga ham shu ma'lumki, Hindiston mamlakati Interpoldan, ya'ni xalqaro jinoiy politsiya tashkilotidan bir necha marta menga qarshi jinoiy ish ochishlarini talab qilgan. Lekin ularning barchasi muvaffaqiyatsizlikka uchragan. Hindiston mamlakati meni hibsga olinishimni so'rab, birinchi marta 2017-yilning oxirlarida Interpolga murojaat qilgan. Menga qo'yilgan ayblov esa
doktor Zokir Nayk terrorist. Va biz yollagan huquqshunos esa. Agar biron davlat rasmiysi bir musulmon kishi ustidan Interpolga terrorist ayblovi bilan yozsa, davlat rasmiylarining talabi 99% holatda ma'qullanishi va ayblanuvchi shu zahoti hibsga olinishini aytdi. Men esa huquqshunos yigitga, "Seni unda nega yolladik?" deb aytdim. "Men faqat bu ayblovni kechiktira olaman." Ammo alhamdulillah, biz yollagan huquqshunos adashgan bo'lib chiqdi. Mashalloh Interpol adolatli ekanligiga guvoh bo'ldik va ular Hindiston mamlakatining ayblovini asossiz ekanligini, doktor Zokir Nakda hech qanday terrorizm harakatlari yo'q ekanligini bayon qilib, dalillar ham yetarli emasligini aytishdi. Keyinchalik yana Hindiston mamlakati birinchi talablari 2017-yilning oxirida bo'lganini aytgan edim. 2018-yilda esa yana Interpolga menga qarshi murojaat bilan chiqishdi. Bu safar ayblovni o'zgartirib, doktor Zokir Nak zaharli ma'ruzalar qilmoqda. Ya'ni avvalgi terrorist ayblovini mendan olib tashlab, terrorizm harakatlarini qo'llab-quvvatlovchi zaharli ma'ruzalar qilmoqda degan ayblovni qo'yishdi. Ular ushbu ayblovni 2018-yilda murojaat qilishganida, bir necha oydan so'ng Interpol yana ayblovni rad etib, ayblov asossiz ekanligini va doktor Zokir Nakning ma'ruzalari zaharli deb topishga dalillar yetarli emasligini aytib, mening ma'ruzalarimda faqat dinni yoyishga bo'lgan harakatni ko'rishganini va bunga meni to'liq haqqim borligini aytishdi. Hindiston mamlakati 3-chi marotaba 2020-yilda yana murojaat bilan chiqishdi. Bu safar avvalgi 2 ayblovni olib tashlab, menga noqonuniy pul ishlab topayotganlik ayblovini yuklashga harakat qilishdi. Ular isbot sifatida hisob raqamlarimni ko'rsatishdi va mana doktor Zokir Nayk noqonuniy ishlar bilan shug'ullanmoqda degan ayblov bilan chiqishdi. Lekin alhamdulillah, ularning 3-chi urinishi ham 2020-yildan to 2021-yilgacha Interpol tomonidan o'rganildi va keskin ravishda ayblovga quyidagi javob yozildi. Doktor Zokir Nayk islom dini voizi va u o'z dinini yoyishga va pul ishlab topishga to'liq haqqi bor. Va bu ishlarni barchasini qonuniy amalga oshiryapti. Ayblov esa mutlaqo asossiz. Mashalloh Interpol javobi Hindiston mamlakati yuziga tarsaki urush bilan barobar javob bo'lgan edi. Ammo biz buni jamoatga oshkor qilishni xohlamagan edik. Ammo yuqoridagi Twitter akkaunt orqali tarqalayotgan xabar yolg'on ekanligini aytish uchun ham bugun ushbu mavzuni ochiqladik. Sababi taxminan bir necha oylar oldin 3-chi marotaba ham Interpol menga qo'yilgan ayblovni rad etib, Hindiston mamlakatiga men islom dini voizi ekanligimni va o'z dinimni yoyishga va pul ishlab topishga to'la haqqim borligini va bu ishlarni barchasini qonuniy amalga oshirayotganimni aytib, ularning asossiz da'volari ko'proq siyosat ekanligini ma'lum qilishdi. Alhamdulillah, endi tasavvur qiling, Interpol ushbu Twitterda tarqalgan xabardan doktor Zokirnak ana shunday debdi deya xabardor bo'lsa, keyin ular doktor qanday yaxshilikni bilmaydigan odam, undan ko'ra uni hibsga olishimiz kerak edi degan o'y o'tmaydi deb o'ylaysizmi? Shuning uchun shu kabi muxlislarni ko'rganingizda, birgina ahmoq do'stdan ko'ra mingta dushmaning bo'lgani yaxshi degan naql naqadar to'g'ri ekanligiga guvoh bo'lasiz. Balki ular bizni yaxshi ko'rarlar. Ularning niyatlari menga qorong'u, ammo bu Twitter akkaunti foydadan ko'ra ko'proq ziyon yetkazmoqda. Endi Twitter akkauntidagi ikkinchi tarqalgan xabarga keladigan bo'lsak, Hindiston mamlakati meni qatl qilinishimni talab qilmoqda. Men esa hech qachon bunday deb aytmaganman. Bu ma'lumot esa yolg'on va Hindiston mamlakatining meni hibsga olish haqidagi talabini Interpol ma'qullagani ham yolg'on. Aksi, ular buni rad etishdi. 3-chi xabar esa Buyuk Britaniya o'z mamlakatiga kirishimni taqiqlab qo'ydi. Bu ma'lumot rost, ammo bu eski ma'lumot. Ushbu taqiqlanish 2010-yilda bo'lib o'tgan. Rasmiy ravishda o'z mamlakatiga kirishimni taqiqlab qo'ygan yolg'iz mamlakat bu Buyuk Britaniya edi. Va bu 2010-yilda yuz berib, faqatgina 3 yilga taqiqlab qo'ygan edi. Sababi bu haqida menga qog'oz yuborishgan bo'lib, u yerda 2010-yildan 2013-yilgacha deb yozilgan edi. Aslida bu savol javob berish uchun qiyin. Sababi meni viza olish uchun hujjatlarimni taqdim qilgandim, ammo menga rad javobi keldi xolos.
Hozirda esa dunyoning yarim mamlakatlari islom dini o'z mamlakatlarida targ'ib qilinishini xohlamaydi. Shuning uchun menda viza olishda muammo bo'lishi tabiiy hol. Ammo rasmiy ravishda o'z mamlakatiga kirishimni taqiqlagan mamlakat bitta bu Buyuk Britaniya. 2010 yildan to 2013 yilgacha bo'lgan muddatda. Keyingi tarqalgan xabar esa men Saudiya Arabistonini tark etdim. Sababi ular meni quvib chiqarishdi. Bu xabar esa mutlaqo yolg'on. Aslida pandemiya sababli oxirgi 1 yil 9 oydan beri safarga chiqish imkoniyatimiz bo'lmayapti. Yaxshi eslayman, Saudiyaga oxirgi marta 20 dekabr 2019 yilda anjumanda qatnashish maqsadida borgandim. Anjumanda qatnashib yana qaytib keldim. Undan keyin esa pandemiya boshlandi va o'sha vaqtdan buyon pandemiya sababli men Malayziyadan boshqa yerga safar qila olmadim. Saudiya Arabistonini tashlab chiqib ketish, ular meni quvib chiqarishgani bu yolg'on xabar. Aslida biz Saudiyaga umra safariga 20 mart 2020 yilda borishimiz kerak edi. Ammo pandemiya sababli Saudiya mamlakati o'sha vaqtda umra safarlarini vaqtinchalik to'xtatgan edi. Keyin esa u yerda karantin yumshatilganda Malayziyada koronavirus bilan og'rigan insonlar ko'payib ketganligi sababli mamlakatga kirish va chiqish cheklab qo'yildi. Shu sababli boshqa davlatlarga safar qilishimizning iloji yo'q. Va oxirgi tarqalgan xabar Malayziya hukumati bu yerda islomiy anjumanlar o'tkazishimizni taqiqlab qo'ydi. Bu xabar ham mutlaqo yolg'on. Bu mamlakatga birinchi kelgan vaqtimizdan buyon hali hech bir davlat boshlig'i islomni yoyishga bo'lgan hech bir harakatimizga qarshilik qilgan emas. Bu mamlakatga 2016 yil aprel oyida kelgan bo'lsak, shu vaqtgacha bo'lgan davrda Malayziyada turli xil sabablarga ko'ra 4 marotaba davlat rahbari o'zgardi. Ammo alhamdulillah, ularning hech biri sobiq davlat rahbaridan tortib to ayni vaqtdagi davlat boshliqlari bizga juda yaxshi munosabatda. Alhamdulillah. Va ushbu fursatdan foydalanib, yuqorida tilga olingan davlat boshliqlariga minnatdor ekanligimni bildirmoqchiman. Va yana alhamdulillah, deyarli barcha siyosatchi amaldor insonlar, mashalloh va hatto musulmon bo'lmagan amaldor insonlar ham doimiy xizmatga, yordamga tayyor ekanliklarini aytib turishadi, mashalloh. Ba'zi o'zining manfaatlari uchun meni himoya qilishga harakat qiladigan musulmon bo'lmagan siyosatchilar va menga qarshi maqolalar, xabarlar tarqatishga, yolg'onni haqiqatga aylantirishga harakat qilib, ijtimoiy tarmoqlarda xabar tarqatayotganlar ham Malayziyada yetarli. Ammo bizga yaxshi munosabatda bo'lgan va bo'lib kelayotgan davlat rahbarlaridan minnatdormiz va ularga rahmat aytamiz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Endi ushbu xabarlarni tarqatayotgan insonning niyatlari balki yaxshidir. Vallohu alam. Lekin bu ishlar foydadan ko'ra ko'proq ziyon yetkazmoqda va ular tarqatgan xabarlarning ko'pi yolg'on. Va ushbu xabar oxirgi 2-3 kun ichida ayniqsa Arabiston bo'ylab keng tarqaldi. Va shu sababli menga bir qancha ovozli va matnli xabarlar keldi. Ularning bir qanchasi ulamo olimlardan, katta-katta tadbirkorlardan, dunyoning turli xil joylaridan, Saudiyadan, Qatar, Birlashgan Arab Amirliklaridan, Buyuk Britaniyadan, boshqa mamlakatlardan bir qancha xabarlar keldi. Ularning xavotirligi, men yaxshi ekanligim, men bilan hammasi joyida ekanligini bilish uchun yuborilgan xabarlar edi. Bu yolg'on xabarning tarqalishining yaxshi tarafi shunda bo'ldiki, mashalloh ko'p insonlar haqqimga duo qilishni boshlashdi. Bu xabarni yomon taraflarini yuqorida aytib o'tdim. Yaxshisi esa ko'p insonlar meni haqqimga duo qilishmoqda. Alhamdulillah. Va bu xabardan so'ng men Pokistonning mashhur islomiy dargohining juda ham mashhur bo'lgan muftisidan ovozli xabar oldim. Ular meni haqqimga duo qilayotganlarini, bu xabar yolg'on ekanligiga umid qilishlarini aytib, yana bir qancha meni xursand qiladigan gaplarni aytdilar. Va kecha tunda, kechasi soat 2 da, ya'ni hozir 20 soat oldin Shayx Muhammad Al-Hassan Ad-Daddu menga qo'ng'iroq qildilar. Va o'sha vaqtdagi mendan o'tgan kechinmani ta'riflab berish juda ham qiyin. Ular mendan qanday ekanligimni va haqqimga arab tilida uzun duo qildilar. Ular o'zlari aytmagan bo'lsalar ham nega qo'ng'iroq qilganlarini bilib turardim. Va biroz suhbatlashganimizdan so'ng esa o'g'limni uyg'otdim. Arab tilida mukammal emasligim sababli uxlayotgan o'g'limni uyg'otdim.
va menga yaqin insonlar bilishadiki, ko'pincha juda kech uxlashga yotaman. Xursand qiladigan tarafi shuki, bundan Shayx Muhammad ham xabardor ekanlar va o'g'lim ularga shunday yolg'on xabar tarqatishayotganini aytdi. Va keyin ular shu sababli bizdan hol-ahvol so'ragani, qo'ng'iroq qilganlarini aytdilar. Yuqorida aytganimdek, bu xabarning tarqalishining yaxshi yana bir tarafi Shayx Muhammad meni duolarda eslaganlarida bo'ldi. Tasavvur qiling, dunyodagi eng kuchli 5 qadam 5 ta ulamolardan biri bo'lgan Shayx Muhammad al-Hassan ad-Daddu men haqqimga duo qildilar. Alhamdulillah. Tarqalgan xabar sababli ular bilan suhbatlashish baxtiga muvaffaq bo'ldim. Bundan tashqari yana bir qancha ulamolardan qo'ng'iroqlar, ovozli va matnli xabarlar oldik. Men esa ularga ijtimoiy tarmoqlarda meni nomimdan ochilgan minglab kanallar, akkauntlar bor ekanligini aytdim va ko'pgina hollarda ular foydadan ko'ra ko'proq ziyonga ishlayotganini tushuntirdim. Men Alloh taolodan duo qilib so'rayman. Mana shunday xabarlarni tarqatayotgan birodarlarimizdan va boshqalardan bunday ishlarni qayta takrorlamaslikni so'rab qolaman. Sababi men bir qancha ma'ruzalarimda ham aytganman. Alhamdulillah Alloh taolo meni va oilamni asrab kelmoqda. Va Alloh taolo menga shunday ne'matlar berganki, sanab sanog'iga yeta olmayman. Va men hech qachon Hindistonda yashashni, u yerda qolishni ham hech qachon o'ylamaganman. U mamlakatda meni terrorist deb ayblashdi. Men ma'ruzalarimda bir qancha mamlakatlarning siyosatiga va terrorizmga qarshi ma'ruzalar qilgan bo'lsam-da, o'zim tug'ilib o'sgan mamlakat meni aynan shu ish bilan aybladi. Ammo bularning barchasi siyosat o'yinlari. Shuning uchun ham men u mamlakatda hech qachon doimiy istiqomat qilishni xohlamaganman ham. Alhamdulillah Alloh taolo meni asrab, mana shunday ajoyib, go'zal mamlakatda istiqomat qilishdek baxtni menga berdi va shu yerda meni da'vatim kengaydi. Iymonim esa ziyodalashdi alhamdulillah. Alloh taolo menga bergan ne'matlarining shukrini ado qila olmayman. Men shuni baralla aytamanki, Robbisi o'zining mehribon sifati bilan muomala qiladigan dunyodagi eng omadli insonlardan biri menman. Va bu uchun Alloh taologa shukronalar aytaman. Va siz birodarlarimizdan va opa-singillarimizdan esa meni haqqimga duo qilishingizni so'rab, jonimiz chiqqunicha Qur'on va hadisda aytilganidek, umr kechirishimizda Alloh taoloning o'zi madadkor bo'lishini duo qilib so'rab qolaman. Umid qilaman, savolingizga javob berdim. Hey.